Ayollardagi kasalliklar, masalan, ko'krak saratoni deylik, bachadon saratoni, kistalar, boshqalar, buning asl sababi nimada? Xafagarchilik, nafrat. Ko'p holatlarda ana o'sha g'azab va tilimizni keraklik, kerakmas joylarda ishlatishlik. Chunki bitta bir sababini aytaman. Ayol kishini bizda ayniqsa, ayollar bir-birimizni yaxshi ko'rmaymiz. Juda ham yaxshi ko'rmaymiz. Ayol kishini yomon ko'rishlik, masalan, omadlik bo'lsin, baxtlik bo'lsin, shunday qaraysizda baxtlik g'azabingiz qo'ziydi, nafratlanasiz haliga ayoldan, hasadingiz qo'ziydi. Demak, siz uchun ayol kishi bo'lishligi noto'g'ri ekanda. Va shu yerdan sizni o'zingizni ayollik, insonni o'zini ayollik organlari atkaz qilishni boshlaydi. Iso alayhissalom ana o'sha sahobalari bilan ketayotganligida yo'lidan cho'chqa chiqib qopti, svinya. Keyin shuni yo'lini to'sibdi-da, qoch yaxshilik bilan debdi. Sekin sahobalar aytibdi-ki, nima uchun debdi siz uni, hali sahobalar nafratlanibdi, endi biz endi cho'chqa desa baribir yaxshi ko'z bilan qaralmaydi-ku. Nima uchun siz bunga yaxshilik bilan gapirdingiz? Hali biz nafratlanib turganimizda deganda, chunki men tilimni yomon narsalardan va e'tiborimni yomon narsalardan saqlayman. Va yana bir kun o'tib ketishatsa, yo'lda itning murdasi yotgan ekan. Keyin ko'ryapsizlarmi, kuchukning tishlari qanaqa chiroyli ekan, oppoq ekan degan ekanlar. Ana o'sha yerda ham nimaning tarbiyasi bu? Bu o'libdi, nima bo'lib o'libdi, kim o'ldiribdi, kim emas, balkim chiroyli joyga munosibatiga nazar solyapti. Bizda ham ana o'sha ayolning baxtiga, ayolning omadiga nazar sol, yo'q, shaxsiyatiga o'tasan. Kechagi o'tgan kuniga baho berasan. Kechagi o'tgan kunni Alloh kechirib bo'lganki, bugun mana shu darajaga erishyapti. Misol uchun. Sen kim bo'lsang, kim o'tirib muhokama qilish kerak. Shuni aytaman-da. Demak, nimasidir Allohga yoqdiki, bugun mana shu darajalarga erishyapti. Chunki darajalarga erishishlik bu pog'ona, o'zining pog'onasi bor. Bu bitta ikkita pog'ona emas. Ana o'sha asliyatga kelishlik uchun ham pog'onalar bor. Bir nechta pog'onalar bor. 3-4-chi pog'onada har doim inson yiqiladi. Juda ko'p holatda yiqiladi. Ana o'sha yerdan ko'pchilik qaytib ketadi, 5-6 ga chiqa olmaydi. 5-6 ham pog'ona. O'zining pog'onasi bor endi bu ilm. Ana o'sha pog'onaga chiqishlik uchun harakat qilgandir. Harakat qilganni kim to'ldirib beradi? Alloh taolo to'ldirib beradi. Havas qilchi, balki sening kuningda, masalan, hayotingda ham bir kun bo'lar. Ana o'sha nafratlanishimiz, g'azablanishimiz, chunki sharmanda qilishlikdan, odamlar ichida obro'sizlik qilishdan va insonni poylashlikdan Alloh taolo qaytargan. Levi profillarini ochib olib, bu nafratda. Chunki bir vaqtlar endi hasad qilgan men ham insonman, hasad qilgan paytlarimda o'ylardimda, nima uchun muhokama qilyapman deb, agar chuqurroq izlasam, har doim muhokamaning, kritikaning tagida hasad turar ekan. Men nimaga bunaqa emasman? Men nimaga bu qilgan ishni qila olmadim? Chunki osoni, eng osoni harakat qilish qiyinroq-ku baribir. Eng osoni zdatsa qilish. Undan ko'ra qila olmadim. Osoni nima? Va qila olganlarga tosh otish va o'zimni, ha, unda kamchilik bor-ku. Shuning uchun o'zimni hali tinchlantirish. Boshqa narsa bilan tinchlantira olmayman. Omadim bilan tinchlantira olmayman. Yetishgan, masalan, достиженияm bilan yupata olmayman. Nafrat bilan yupatish.